Andijon viloyatida kambag'allikdan farovonlik sari dasturi doirasida aholini ish bilan ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish va yangi ishlab chiqarish quvvatlarini yaratish asosiy masalaga aylangan. Bu jarayonda hokim yordamchilari, moliya muassasalari va boshqa hamkor tashkilotlar uyma-uy yurib, har bir murojaatga tizimli yechim topayapti. Qo'rg'ontepa tumanida 237 ming nafar aholi istiqomat qiladi. Tahlillarga ko'ra, ularning 5717 nafari ishsizlar va ijtimoiy reyestrda turishi qayd etilgan. Hozirgi kunga kelib 3952 nafar doimiy va vaqtincha ish o'rinlari orqali bandligi ta'minlandi. Ishlarni samarali tashkil etishda mahallabay usulida uyma-uy yurib, aholi muammolarini o'rganish, ularga individual yondashuv asosida yechim topish muhim o'rin tutmoqda. Davlatning manzilli yordami natijasida ishsizlar soni sezilarli darajada kamaymoqda. 4120 nafar fuqaroni bandligini ta'minladik, doimiy ishga joylashtirdik, mavsumiy ishlarga joylashtirdik. Bundan tashqari kredit berish orqali, o'zini o'zi band qilish orqali ishsiz fuqarolarni bandligini ta'minladik. 3952 ta kambag'al oilamizdan hozirgi kunda 1842 tasini daromadli qildik. Kambag'allikdan chiqarishga erishdik. Yilda oxirigacha hozir qolgan fuqarolarimiz bilan ishlayapmiz. Kambag'allik darajamiz yilda boshida 9.3% bo'lgan. Yilda oxirigacha 6.6% ga tushirish rejamiz bor hozir. Xursandman, nimagaki bu darajaga yetib kelaman deb o'ylamagandim. Avvaliga xonadonida atigi 4 sotix maydonda gulchilik bilan shug'ullangan Buranovlar oilasi xorijda mehnat qildi va gulchilik tarmog'ini keng targ'ib etishga harakat qildi va davlat tomonidan berilgan imkoniyat, imtiyozlar va hokim yordamchisining chaqiruvidan so'ng gulchilikni yo'lga qo'yib, yiliga 30-40 million so'm daromad topishni boshladi va faoliyatni kengaytirish yo'lini izlab topgach, mana bunday davlat tomonidan yer ajratilib, bir yilda o'rtacha 300 million so'mgacha daromad olish imkoni yaratildi va bu yerda demoqchi bo'lganimiz, davlat rahbarining islohotlari eng olis hududlarda aholi xonadonlariga kirib bormoqda. Bizga alohida 1 gektarlik joy ajratib berishdi. Hozir biz bu joyga 6 sotik maydonidagi mana shu gullarimizni yetishtirib boryapmiz. Ikkinchi teplisamiz ham bu qurilib bitkazildi. Bizda o'zi mana shu 6 sotiklik teplisamiz 1 gektar yerimizda 10 nafar ishchilarimiz bor edi. Hozir endi ikkinchi teplisamiz ham bitkazildi. Yana 5 nafar ishchilar qabul qilamiz. Jami 15 nafar fuqaro ijtimoiy reyestrdagi ayol qizlarni gulchilikda o'rgatamiz va ular o'z uylarida ham qilishga ularda taklif berdik. Ular o'zlarining uylarida yetishtiryapti. Biz ular yetishtirgan, o'zlari uyida ham yetishtirgan gullarni o'zimiz sotib olamiz. Xorijdan qaytgan oila vakillari gulchilikni rivojlantirishga astoydil kirishdilar. Xitoydan, Koreya davlatidan bir-biridan fusunkor gullarni olib kelib, o'zimizda mahalliylashtirdi. Davlatning alohida ko'magi esa tadbirkor oilaga 1 gektarlik yer maydoni ajratish bo'ldi va gulchilik klasteriga asos solindi. Hozirda 2 ta issiqxona qurildi. Bu joyda o'rtacha yillik daromad 300 million so'mni tashkil qilmoqda. Chet elga ham eksport ham qilamiz. Biz ko'proq Gollandiya bilan Xitoydan olib kelamiz. Gollandiyadan asosan gortenziya, pion, liliya, mana shunga o'xshagan narsalarni olib kelamiz. Xitoydan xona gullarini olib kelamiz, ko'proq olib kelamiz va biz o'zimizda birinchi olib kelib turib, uni o'rganib chiqib, ko'paytirib, o'zimizga moslashtirib, yana qayta sotuvga qo'yamiz. Oltin vodiy mahalla fuqarolar yig'inida 612 ta xonadonning 200 ga yaqinida gul parvarish qilinadi. Shu bois ham barcha gulchilarni bir joyda faoliyat yuritishi, ixtisoslashuvni kengaytirish imkonini bermoqda. 2700 dan ziyod aholi asosan chorvachilik, tomorqa va boshqa qishloq xo'jaligining tarmoqlari bilan shug'ullanib keladi. Gulchilik esa daromadli va doimiy sohalardan biriga aylandi. Shu bois ham yil boshida aniqlangan 42 nafar ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minlashda ushbu yo'nalish alohida o'rin tutdi. Endi ijtimoiy reyestrda 42 nafar xonadonimiz bo'lsa, shundan 10 nafarini shu yerga ijtimoiy reyestrda himoyadorlarni ishga olgan va hozirda ishlab kelmoqda. Ularga 3,5 milliondan 4 million, 4,5 milliongacha o'suvchan oyligi bor. Kunlik ishlar bilan ta'minlangan. Endi buni issiqxonani kengaytirib, yana yuqorida tepaga qilinyapti. Shundan yana iloji bo'lsa 5 nafar, 10 nafarni ijtimoiy reyestrda muhtojchilarni ishga olyapti. O'zi uyida yetishtirib chiqqan gullarni ham bu yerda sotishga imkoniyatini yaratib,
opamiz keng tarmog'ini kengaytiryapti shu darajada. Odamlar uyda yetishtirgan mahsulotini ham olib turib o'zi sotib beryapti. Misol uchun o'zi usta shogird qilib o'rgatyapti. 100 million so'm kredit ajratildi. Undan oldin oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha 33 million kredit olgan. Shu 33 millionni vaqtida to'lab borgani uchun 100 million so'm kredit olib, mana hozirgi kunda rivojlantirib kelyapti. Hozir yana 1 gektar yerga 6 sotiga parnik qurilgan, yana hozir 10 sotiga qo'shimcha qilib qurilyapti. Undan tashqari ko'chat ekinlar, odamlarning uylariga o'zi gullarni tarqatib beryapti. Kasanachilik ortidan daromad topayotgan tadbirkor asosan ijtimoiy reyestrdagi fuqarolarni bandligini ta'minlagan. Bolalar o'yinchoqlarini tayyorlayotgan tashkilotda mahsulotlar yarim tayyor holda ishlab chiqariladi. Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inidagi 2475 nafar aholining 79 nafari ishsiz edi. Kambag'allikni qisqartirish va bandlikka ko'maklashish tuman bo'limi hokim yordamchilarining amaliy harakati bilan 465 ta xonadonning 40 tasida kasanachilik yo'lga qo'yildi. Mahsulot yarim holatda chiqariladi. Undan keyingisini oilalarga kasanachilik yo'li bilan orqali shunaqa kam ta'minlangan, shu uyda nogironligi bo'lgan oilalar, shu ko'chaga chiqib ishlolmaydigan oilalargacha yordam bo'lish maqsadida shular xonadonlarga beramiz. Ular bizga o'yinchoqlarimizni yig'ib, qadoqlab beradi. Biz uni keyin haligi makkajo'xori qalamchalarni ishlab chiqarish aniq seximizga olib borib, uni qadoqlab ichki bozorimizga, tashqi bozorlarga, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston shu respublikalarga, qo'shni davlatlarga shu kukuruzlarni yetkazib chiqarib beryapmiz. Asosiy maqsadimiz shu insonlar o'sha yerda foydalansin. Prezidentimiz qarorlari asosida bo'lyapti. Hamma yengilliklar bor. Har tomonlama bir qiyinchilik yo'q. Ra'no No'monovada nogironlik bor. Ishsiz bo'lgani tufayli kasanachilik orqali daromadga kirish taklifi berildi. Uyda oila vakillari qarovi ostida unchalik murakkab bo'lmagan yumushni boshini tutdi. Bir oyda ozmi ko'pmi daromad kirib turadi. Bizga endi har xil o'yinchoqlar keladi. Hali mashina, halinchalik, hadalog, asaqalar keladi. Bu safar mana shu halinchalik keldi. Bir kunda mana shu ermaguchi o'tirib, o'zi nogironman bilasiz. Shuni o'tirib, ermaguchi o'zim qilaman. Bekarchilikda bir kundami? 600 ta, 700 ta. Nima yetguncha vaqtim yetguncha qilaman-da. Ro'zg'orga albatta foydada. Endi hozir har bir qo'shniga aytib ko'ryapman, u qo'shni bu qo'shni olib kelib bering deyman. Darrov alo desam bir pasda olib kelib beraman. O'sha 4 ta qo'shni ish bilan o'zim da ta'minlab qo'ydim uyda o'tirib. Ancha daromad qilyapman. Salkam 250 ga yaqin fuqaroni o'zini-o'zi band doimiy ishga joylashtirish ishlarini olib bordik. Endi yil oxirigacha buni yana 2 baravarga ko'paytirib, mahallamiz ixtisoslashuvi chorvachilik, sabzavotchilikka ixtisoslashgan mahalla xonadonlarda asosan chorva, sabzavot mahsulotlar yetishtiramiz mahallada. Yil yakunigacha ishsizlikdan xoli hududga aylantirib mahallani obodonlashtirib chiroyli qilamiz. Xonadonidan yirik ishlab chiqarish korxonasigacha bo'lgan jarayonlar yaratib berilayotgan imkoniyat va imtiyozlar natijasida yuzaga kelmoqda. Hozirda mebel mahsulotlari qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston davlatlariga eksport bo'layotgan usta hunarmandlar bundan 4 yil avval ham xonadonida ish yuritib kelardi. Hokim yordamchisi tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amaliyotga keng joriy qilishi natijasida usta hunarmandlarga yer ajratildi. Tarmoq kengayib, endi mebel jihozlarini ta'mirlash emas, balki yangi buyurtmalar asosida zamonaviy jihozlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu bilan undan ortiq aholi vakillarining bandligi ta'minlandi. Tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida 100 million so'm imtiyoz ajratiladi. Faoliyati yumshoq mebellarni qayta ta'mirlash bo'ladi. Undan tashqari endi buni kengaytirish maqsadida biz bu yerda tadbirkorimiz o'zining tashabbusi bilan stolni yengil ham pishiq stol ishlab chiqarish bo'yicha o'zining malakasini oshirib kelib, bu yerda tadbirkorni rivojlantirdi. Ya'ni bundan tashqari bu yerda tadbirkorlikni kengroq rivojlantirish maqsadida yer masalasi bo'yicha muammolar hal qilindi. Undan tashqari mebelni qayta ishlashda yangicha uslublari, misol uchun rover olib kelib o'rnatildi. Hozirgi kunda 10 ta ishchi o'rin yaratildi. Bundan keyin bu rivojlanish orqasidan yana kamida 7 ta ish o'rini bilan ta'minlash ko'zda tutilib turibdi. Tadbirkorlikka
yaratilgan imkoniyatlardan MChJ tomonidan to'laqonli foydalanishga harakat qilyapmiz. Maqsadimiz tadbirkorlikni rivojlantirish, kambag'allikdan chiqarish, ishsizlikdan xoli hududga aylantirish. Mustaqillikning 15 yilligi mahalla fuqarolari yig'inida 2820 ta aholi istiqomat qiladi. 534 ta xonadonning deyarli barchasida tomorqachilik rivojlangan. Yil boshida mahallada 53 nafar ishsiz aniqlangan va ularni bandligini ta'minlash, muqim ish joyiga ega bo'lishlari uchun yo'l xaritasi tuzildi. Tadbirkorlikka yo'naltirilib, oilaviy biznesni yo'lga qo'ymoqchi bo'lganlarga imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Natijada ularning 48 nafari ishli bo'lishdi. Yil yakuniga qadar mahalla ishsizlik va kambag'allikdan xoli hududga aylanishi belgilab olindi.